elektrolitik dissotsialanish elliginchi test ikki yuz to'qson sakkiz kelvin haroratdagi nol bir malyarli x osh eritmasi berilgan xs os dissotsialansa x plyus osh minus ikg dissotsialanadi endi ikki yuz to'qson sakkiz kelvin bu standart temperaturada vodorod ionlari va os OH iyonlarini ko'paytmasi uni usti minus o'n to'rt bo'lishi kerak bu yerda vodorod iyoni berilgan ko'paytirilgan OH noma'lum uni usti minus demak OH teng ikki 5 usti bo'lishi kerak 10^-14 ni 5 to'rtni besh uni bo'lsam 2 uni usti chiqadi bu yerda OH topa oldik ikki 5 bu yerda x ham 2 uni usti bo'ladi chunki birdan bir hosil bo'lyapti va buni dissotsiyalangani ham 2 usti minus bo'ladi endi dastlab nol bor edi kni topish uchun x plyus ko'paytirilgan OH minus bo'lingan x oahni konsentratsiyasi muvozanatda qolgani kd demak 2 uni ustida minus beshni kvadrati ikki uni ustida minus beshni kvadrati bo'lingan dastlab nol bir bor edi minus ikki uni ustida minus besh yozsam ham bo'ladi lekin judayam katta son emas bu nol butun nol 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 ikki degani beshda noldan keyin ikki bu nol birdan ayiradigan bo'lsam nol butun nol to'qqiz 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 sakkiz bo'lishi mumkin ya'ni nol e birga bo'lganim bilan bir xil son chiqadi deyarli o'sha uchun kam dissotsiyalanadigan kuchsiz elektrolitlar uchun buni ayirib o'tirish shart emas chiqadigan kdni juda yam katta o'zgartirmaydi o'sha uchun shunday o'zini hisoblab qo'yamiz ayirmasdan osonroq bo'ladi kd barobar to'rt oni usti minus o'n bo'ladi to'rt oni usti minus o'n bo'lingan nol bir to'rt o'ni ustia minus to'qqiz bo'ladi 4 19, 9 бұл b вариант